yashil makon loyihasi doirasida o'tkazilayotgan dol zarb 40 kunlik tadbirlarida samarqandliklar ham faol ishtirok etishmoqda aytish kerakki viloyatda 2022 yil bahor mavsumida 10 million 242 ming dona 27 turdagi har xil manzarali mevali daraxt va buta ko'chatlari ekildi ayni paytda kuzgi mavsum ishlari jadal olib borilmoqda joriy yilning kuz mavsumida viloyatda yashil makon loyihasi hamda dolzarb 40 kunlik doirasida 6 million bir yuz ming tup ko'chatlar ekilishi rejalashtirilgan xususan avtomobil yo'llari yoqasiga 407 yuz ming qishloq xo'jaligi yerlariga 226 yuz ming korxona xizmat ko'rsatish shahobchalari hududlariga 670 yuz ming tuman va shaharlardagi mahallalar hududlariga esa 1 million to'qqiz yuz ming tup daraxt va buta ko'chatlari ekilishi rejalashtirilgan ushbu tadbirlar narpay tumanida ham uyushqoqlik bilan olib borilmoqda joriy yil yakuniga qadar tumanda to'rt yuz ming tup daraxt ko'chatlarini ekish rejalashtirilgan xususan tumandagi nog'oraxona mahallasida 200 donadan ortiq turli daraxt ko'chatlari o'tkazilib, mo'jaz bog' yaratildi narpay tumanida 559 ming ko'chat ekish mana shu kuzgi mavsumida amalga oshirish rejalashtirilgan mavjud fermer xo'jaliklari dala chetlariga toklar ekish undan tashqari tut daraxtlarni ekish shu yashil maydonlarni ko'paytirish bo'yicha barcha tadbirlar ekish agrotexnikasiga rioya qilish bo'yicha ham ekspert guruhlarini tashkil etgan holda shu qanaqa qilib daraxt ko'chatlarini ekish uni o'sha uni o'sishiga rivojlanishiga tezlashtirish osha yaxshilash bo'yicha ekspert guruhlarimizni tavsiyalari ishlab chiqilgan tumanda dolzarb 40 kunlik tadbirlarini samarali va uyushqoqlik bilan o'tkazish maqsadida turli ko'rgazmali seminarlar tashkil qilinib mutaxassislar tomonidan daraxt ko'chatlarini ekish va parvarishlash bo'yicha zarur tavsiyalar berilmoqda